Paxtakor tumanida yangicha Nukus tajribasi asosida xatlov jarayonlari o'tkazilgandi. Tumanda 14-30 yoshdagi 18200 nafar fuqaro istiqomat qiladi. Shundan 485 nafari yoshlar daftari ro'yxatiga kiritilgan bo'lib, 410 nafariga amaliy yordam berilgan. Jumladan 31 nafar yoshlarga harbiy xizmat to'lovlari to'lab berilgan bo'lsa, 344 nafariga tijoriy banklar tomonidan kredit ajratilgan. Ana shunday kredit olib o'zining tadbirkorligini boshlagan yoshlardan biri Samarqand mahallasida yashovchi Muzaffar Sindorov. Bungacha xuddi mana shunday moykalarda ishlardim, 50-50. Misol uchun bitta moshin necha pulga yuvsa, o'shaning teng yarmini kistamga, tek qolgan yarmi kassaga tushardi. Hozir qancha ishlasam o'zimniki. Misol mana kreditimga, mayda-chuyda ishlatadigan xarajatlarimni orttirib, u oldinga ishlaganimdan ko'ra hozir daromadim yaxshi. 33 million miqdorda kredit oldim, imtiyozli kredit. Ana shu moykada nima apparat bo'lsa, hammasini o'sha 33 million pulga mana shularni qarz qilganmiz. Kuniga 200 ming, 300 ming, yaxshi ish bo'lsa 400-500 ming ham tushadi. Endi uni xarajatimdan chiqarib tashlab turib, misol uchun bir kunda 200 ming ishlasam, 100 ming xarajatimga chiqarsam, 200 ming sot qo'ydim. Avvaliga Shohruxning ukasi akasiga yordam berayotgandi. Endi esa ukasi ham akadan o'rnak olib, mahallaning boshqa hududidan xuddi shunday avtomobil yuvish shoxobchasi ochdi. Albatta, mahallasidagi yoshlar yetakchisining yordami bilan. Menda hozirgi kunda mahallamning aholi soni 2661 tani tashkil qiladi. Shundan 14-30 yoshdagi yoshlarim soni 670 nafar tashkil qiladi. Shundan hozirgi kungacha 33 nafarni men yoshlar daftariga tavsiya qilganman, ijtimoiy himoyaga muhtoj yoshlarimizni. Shundan hozirgi kunda 26 nafarga yordam berilgan, 10 nafar yoshimizga imtiyozli kredit mablag'i ajratilgan. Bundan tashqari yana 8 nafar o'z xotin-qizlar bo'lib tadbirkorlikni boshlash uchun tikuv mashinalari olib berilgan. 20 milliondan 30 milliongacha kredit, imtiyozli kredit asosida yoshlar daftariga kiritilgan holatda. Ijtimoiy ahvoli og'ir bo'lgan yoshlar ham e'tibordan chetda qolmagan. Jumladan 45 nafar yoshga bir martalik moddiy yordam ko'rsatilgan. Yana 5 nafar sog'ligida muammosi bo'lgan yoshlarning davolanish xarajatlari to'lab berilgan. Platina Uz, muhim voqealar va sifatli tahlillar manbasi.